Kimsan on sekiz ming olam, tolsan ignak ko'zidan ham, goho ovu, goho malham, ko'nglama ko'nglim, hayot abad, umr soat, qahr muldur, mehr qahat, unutmagil shuni faqat, ko'nglama ko'nglama ko'nglim, qulingdir man. Ming taman tizing taman, yaxshi kuy top, yuz ming taman, ko'nglama ko'nglama ko'nglim. Mana Salovar xon o'z ijodiy guruhining nomini Jobdu deb qo'yganlar. Har biringizning ko'ngillaringiz ko'chalarga xuddi Jobdu misol kirib borishga ijodiy guruh bor harakatlarni ishga solmoqdilar. Hozir men sahnaga taklif qilmoqchi bo'layotgan ajoyib kahonimiz Otabek Yo'ldoshev. Mana qarshi oling. Otabek ijrosida bo'lmagan ashulasini tinglaysiz. Marhamat. Sadir aslo sanam bo'lmag'ay bo'lmag'ay ringi okish dilingi yo'q qomatika bo'lmag'ay bo'lmag'ay yor do'sti men sabide sarukati tizda singan bo'lmag'ay bo'lmag'ay Yeah.